Yine günün istibarını Gamburguna geleverese Kur'an kalasa dımmaz alayken yedik karını doydurup vedilerden saboyatla ketiyatırmız. Yine. Mazalang. Dımmaz alacak. Yine 3 kuni 10 mingga qo'ygan ekanlar. Yine aynı bugun oxirgi kuni. Xudo xohlasa yana yangiliklarni aytamiz deydilar. Bakalım. Xudo xohlasa. Mazalayken işi çok acayip. Yine. Zo'r gap yo'q. Ya Gamburgni yana aytib o'tganimizdek yo'lga qo'ygan ekanlar. Yine kelaverasizlar Andalibni ichida do'stlar. Assalomu alaykum Alixan kanalının abunachilari. Do'stlar, bugun Gurring Resto Bar'a geldik. Bu yerda Gamburgni yo'lga qo'ygan ekanlar. Hamda do'stlar yuqori banketni zal ekan. Yosh to'yi, sunnat to'ylar, har xil bazmlar uchun dim zo'r, qulay. Sizlarga batafsil hozir ko'rsatamiz. Ichanda ovqatlarni, ovqatlar bilan tanishtiramiz. Xudo xohlasa asosiy adresini aytadigan bo'lsak, ina bu yerda ina Kamalotni domi, ina Kamalot domi. Kemalat Domu'nun yine yanında. Evvelki Didar Kafe'nin onunda. Yine bağımızda yine Navroz Bahçesi yine Navroz Bahçesi'nin yine görüp yanında. Kanasa ketdik dostlar. Esselamu aleyküm. Sağlıkınız yaxşı mı? Harman. Hadi geldingizlar. Hey rahmet. Bir yine Gamburg'dan yola qo'ygan ekansizlar. Avam. Bugun Yine. 3 günü. 10 ming so'mdan qo'yib berdik 3 kunda. Ha 3 kun deb. Avam. Hozir xudo xohlasa necha so'm bo'lib turibdi endi bu Hozir endi bugun ham 10 ming so'm bo'ladi. Ertangi shu 12 ming so'm. Keyin patira Gamburg, обычный patira Gamburg va 12 mingga keyin o'ramasi bor. Ona o'ramasi 25 dan qo'yamiz. Echki 1 2 yadon bo'ladi. Shu Gamburg tamom bo'lguncha Bo'ladi, hang. 2 yadon bo'ladi xudo Shu xohlasa. Gamburg ham o'zi bir ходовой ovqatlardan birisi Ava. tez tayyor bo'ladi. Asa bir Bizning tanishtirib, xalqimiz yoqadi Gamburg. ava. Bundan boshqa narsalarimiz ham bor. Shashlik, tushonka. Tanishtirib boraveramiz, Salqin ang? Ava, kelavering. Endi bu yerda shashlik bosib berdilar o'xshaydi, hang. Ava, shashlik. Shashlikni isi keldi-ku. Oho, qarmang. Yaxshimisiz? Bunlardan shashliklarni bosib beribdilar, yana ko'rib turganlaringizni. Assalomu alaykum. Harmanglar, harmanglar. Do'stlar, yana Gamburg bilan yo'lga qo'ygan ekanlar, yana. Assalomu alaykum. Bu yerda nayam bormi ya? Dastlabkam bor, hang? Avam dastlabkam bor, bemalol suyuq uraveradilar. Telefon nomerlarini qoldiramiz yana dastlabkam bor ekan, dastlabka yana taxlab turibdilar, xudo xohlasa. 25 dastlabki. Ha, 25 dastlabkang. Oho. Dim zo'r ekan lekin. Uyda o'tirib bemalol Avam. zakaz ataveradilar. Yana boshqa ovqatlari Bu patirijan patirijan, hang? 12 ming so'm bor. Bu Var- siyirli kotlet. İçinden siyir solib qo'yilgan. Yeb ko'rmadik lekin dim zo'r edi lekin. Bu ijan shashlik. Ijan shashliki. Keyin bu yerda ko'rsam pivan ham yo'lga qo'yibsan, razinoy. Avam endi yozda yetadi. Rubani havo issi, Avam. ходовой. Filtr, 5 filtr. Keyin zakuskalardan hammasidan bor. Hammasidan, hang? Avam. Ajoyib bemalol kelaverasizlar. Tez pivo ham aksiya qo'yib beramiz. 4 ichgana birmi? Ha. Planlashtirib. Buni ham planlashtirasizlar tez arada. Pivani narxi 11 ming so'm. O'zlari kelib baho beraveradilar. Avam. Sarbast. Gazini ham gap yo'q. Keyin bir de qarab tursam karaoke deb qo'yibdi. Karaoke avam. Karaoke tashkillashtirdik. Ha, bu yo'q edi, ha? Avam. Karaokeni soati 70 ming so'm. 70 ming O'zini so'm. aytsalar. Shuni bir jarayonni bir ko'rsatib bersak, hozir ichani bir Xudo xohlasa shu xonqamizni ichida bo'lsin deb karaoke xona tashkillashtirdik. Bemalol shu qo'shiq aytishga qiziqqanlar, masalan bir uyaladiganlar, chekiladiganlar uchun yana отдельный kabina qildik. Bemalol nima deydi, kollektiv bo'lib yasangizlar, soatlarni tushuntirib o'taman. 70 ming so'm, hech narsa aytmay o'tirsalar, 1 soat 70 ming so'm. Narsa aytib, zakaz etib o'tirsalar, 50 ming so'mdan Bir qo'yib soat, beramiz. ang? 1 soat. Yine avam. bir soat bu 4-5 bo'lib kelsa hech bilinmaydi da u sara ham kayfiyati ko'tarilib o'tiradi, o'zi qo'shiq aytib o'tiradi. Xohlagan qo'shiqlarni qo'yib aytaveradi. Xohlagan qo'shiqlarni aytaveradilar. Mikrofonlarimiz ham ajoyib, Ha. professionalniy darajada. Bemalol kelsangizlar aytib ko'rib baho beraveradilar. Bir oldindan telefonlashib, звонить etib qo'ysalar dim yaxshi, nechun desa hozircha bir danadan deydi. Zo'rlashi. Karaoke zona отдельный bir dana kabina. Shuning uchun oldindan заказ etib, band etib qo'ysalar dim ajoyib bo'ladi, taxlashtirib qo'yamiz ajoyib. Gap yo'q lekin, gap yo'q. Zo'r kelinglar. Bu yer банкетный zalimiz 150 odam sig'adi. 150 odam. To'y, yubiley, nima deydi, tug'ilgan kun sovib turibmiz. Sunnat to'ylar. Sunnat to'yi, yosh to'yi, Yine. har xil tadbirlar. Xohlasalar 50 odamlik, xohlasalar 100 odamlik заказ etaveradilar. Akşamının 200 terde adam oturdu. Arzan gelişilgan narxda qilib berdik. Ham bu yerda karnaylar ham bor ekan, ha? Bu yerni shu общий içinde çayı, ofisiantlari, kolonka, usuliter hamma o'zi içinde. 1 milyon 300 mingga qo'yibmiz. Bu sovush, ha? Sovuşu. Biz Общий bir zal. Yo'q, odamimiz ko'proq desalar pastda, ya'ni birinchi etajni ne etib beramiz, döşəb beramiz. Bu yer ham 60 odam yetadi. Uyində həlak olub yo'rtib yurmaydilar yine adamlar bor, yine kolonkalari bor. Yine do'stlar, yine chiroyli, yine ko'rib turibsizlar. 9 dana üstar bor. 9 dana ustar yine. Ha. Yana bir yerini aytib o'tayin. Xohlasangiz повар olib keladilar. Xarajatini, hamma narsasini olib kelib повар ni o'zi sovadi, yetadi. Yo'q desalar, o'zlarimizda повар bor, sovib beramiz. Yo'q, hech o'zi bilan ishim bo'lmasin desangizlar, весь ishi novi kelsa, suvi, ovqati, hamma narsasini o'zlarimizdan ham do'shab beramizda. Hamma narsasini, hech o'zi bilan ishi yo'q. To'g'ri kelib to'ymi, tashkilmi, sadaqami sovadilar, ketadilar. Menyu bilan tanishib chiqadilar. Yine shu Menyu yine bilan shu. tanishtirib, nov qo'yib berajagimizni aytamiz. Yine. Keladilar, sovadilar, ketadilar. Shuna Yo'q, qarab yo'q, pullari desalar, chiqaradi. повар tutib keladilar. Yine. Bemalol tezlar do'shab beradi, yenglab beradi. Shunday ajoyib. Bu yerda odam soni masalan 50 odam yo 100 odam bo'lsa o'zgaraveradi narxi. Tushaveradi masalan. Odamına qarab. Odamına Masalan, qarab chiqadidan. Ava. Hozir siz aytib turgan narx полный odam 150 odam o'tirgan narxi. 6 6 7 ustar odam bir xil narx. Yo'q, undan kamasi 3 ustar, 4 ustar bo'ladigan bo'lsa, kursi sonini 8000 so'mdan qilib beramiz. 8000 yana. Bir kursi soni. Ava. Zo'r ekan. Shu lekin. 4 ustardan лишний bo'lsa, shu yarmidan banam do'shalsa, shu pul. Yo'q, shu 4 ustardan do'shab ber desalar, 8000 so'mdan odam boshina beraveradilar kursisini. Yine do'stlar kelaverasizlar, lekin dim o'ng'ayli Xonqani yine Uchpaxtani yoni desam bo'ladi. Uchpaxta yaqin yine Xonqani markazida yine O'rtalikda. O'rtalikda. Endi bizlar ham bu yerda baho aytib turibmiz, bemalol kelib, kelishib, kunini belgilasalar, undan ham bir kelishamiz, sal kelishuv bor. Kelishiladi do'stlar, kelishiladi. Yine shuningdek. Xonqachilik aytgan pullar Ava. bo'lmaydi. Bani uramiz, bani uramiz, chakalashamiz, gelishamiz deb. Yine Demak, do'stlar. xafa bo'lib ketmaydilar. Xursand Pastda bo'lib, kafeda ham, yuqorida to'y berajaklar ham xafa bo'lib ketmaydi. Yine muomala bilan kelishib ishlanglar xudo xohlasa. Kelaverasizlar do'stlar. Yine. Do'stlar, yana gamburgimiz ham keldi. Xudo xohlasa yana ko'raverasizlar yana so'zlari bilan. Yana do'stlar. Shu aytib o'tganimizdek yana Andalibni ichida hamma tavsiya etaman. Tanasa ketdi. Do'stlar, ta'mini ko'rdik, zo'r, tavsiya etaman. O'zingiz kelib ko'rib, yeb, baho beraverasizlar do'stlar. Ichidan so'z aytib. Eng zo'r.